Assalomu alaykum, kanalim a'zolari. Bugungi video roligimizda esa Telegram orqali barcha qo'shiqlar va YouTube'dagi videolarni qanday qilib yuklab olishni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Birinchi navbatda Telegram programmamizga kiramiz. Kirganimizdan so'ngra maxsus video yuklash va qo'shiq yuklash mumkin bo'lgan botlar mavjud. Qidirish joyiga yozamiz VK Music Bot yozamiz. Yozganimizdan so'ngra pastda start tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda quyidagi ma'lumotni ko'rsatib o'tmoqda, ya'ni so'ng birinchi bo'lim orqali biz qo'shiq nomi, artist va keyingi bo'lim orqali biz nastroykalarni, ya'ni tilni o'zgartirishimiz va eng oxirgisi esa to'liq parametrlarni sozlashimiz mumkinligi ko'rsatib qo'yilgan. Birinchi bo'lim orqali, so'ng bo'lim orqali biz qo'shiq nomi orqali topishimiz mumkin hisoblanadi. Biror qo'shiq nomini yozamiz, misol ona yozib ko'ramiz, ya'ni ona haqidagi qo'shiqlarni eshitish uchun. Ko'rib turganimizdek, bu yerda deyarli 5213 ta qo'shiq mavjudligini ko'rsatib o'tmoqda, ya'ni natijalar bo'limi orqali kuzatib borishingiz mumkin va so'ngra shuningdek pastda raqamlar ko'rsatib qo'yilgan va strelkalar mavjud, ya'ni agarda siz birinchi qo'shiqni yuklab olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bir raqamini bosganingizdan so'ngra birinchi qo'shiq paydo bo'ladi, ya'ni bu bo'limni tanlasak agar barcha qo'shiqlar sonini ko'rishimiz mumkin va shuningdek keyingi qo'shiqlarga o'tishimiz va orqaga qaytishimiz va bu yerdan chiqishimiz mumkin bo'lgan belgi ko'rsatilgan, ya'ni barchasini to'liq ko'rish bo'limini tanlaymiz va barchasini ko'rsatib o'tmoqda, ya'ni 10 qatordan ko'rsatishda davom etadi. Agarda biz biror qo'shiqni yuklab oladigan bo'lsak, birinchisini tanlaymiz, ya'ni yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek quyidagi ko'rinishda paydo bo'ldi. Bu yerda esa o'zimizni playlistga qo'yishimiz, ya'ni shu bot playlistida tayyor bo'ladi, kerak paytda yuklab olishimiz va bu qo'shiqdan chiqishimiz va playlistdan o'chirishimiz mumkin. Yuklab olish uchun shu qo'shiq ustiga bir marta bosamiz. Tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra yuklashda davom etadi. Yuklab olib foydalanishimiz mumkin. Oddiy va qulay hisoblanadi. Agarda biz playlistga tushirmoqchi bo'lsak, bu zona cho'qlizini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra yuqorida ma'lumot beradi, ya'ni shu playlistga tushdi degan xabar. Endi esa yana boshqa komandalardan foydalanishni ko'rsatib o'tamiz. Shuni tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda May yozilgan, ya'ni mening playlistim deb nomlanadi. Faqatgina bitta qo'shiq mavjud hisoblanadi. Ya'ni bir raqamini bossak, yuklab olish uchun quyidagi ko'rinishda hosil bo'ladi. Shunday qilib foydalanishingiz mumkin va shuningdek boshqa bo'limlarni ham kuzatishimiz mumkin. Tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra esa bu yerda artist, ya'ni qo'shiqchi nomi bilan qidirishimiz mumkin. Biror qo'shiqchi nomini yozamiz va qidirib ko'ramiz. Misol tariqasida yozamiz va jo'natish tugmasini tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek, qo'shiqlari chiqishni boshladi. Shunday qilib foydalanishingiz mumkin, oddiy va qulay hisoblanadi. Endi esa YouTube'dagi videolarni Telegram bot orqali qanday yuklab olishni ko'rsatib o'tamiz. Diqqat bilan kuzatib boring. Telegramga qidirish joyiga quyidagi so'zni yozganimizdan so'ng bot manzili chiqishni boshlaydi, ya'ni ko'rsatib qo'yilgan shu manzilni to'liq yozganingizdan so'ngra chiqishni boshlaydi. Endi esa botga kiramiz. Kirganimizdan so'ngra start tugmasini tanlab o'tamiz. Startni tanlaganimizdan so'ng qanday qilib foydalanish to'g'risidagi suratlarni ko'rishingiz mumkin. Juda ham oddiy va qulay hisoblanadi. O'sha yuqoridagi videolarga o'xshab shu video manzilini kopiya qilib olamiz, ya'ni yuqorida ta'kidlagandek yana bir bor ko'rsatib o'tamiz buni. Video manzilini kopiya qilish uchun yuqorida ko'rsatilgan 3ta belgini tanlaymiz, ya'ni 3ta nuqta mavjud va delete tugmasini tanlab o'tamiz va ko'p silk yozilgan shuni tanlaymiz. Yoki shuningdek video ko'rayotgan jarayonimizda ham ko'rsatilgan manzilni to'g'ridan to'g'ri yuklab olishimiz mumkin. Buni ham hozir bosqichma bosqich ko'rsatib o'tamiz. Agarda video ko'rayotgan holatingizda manzilni qanday qilib kopiya qilishni bilmasangiz, buni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda va delete tugmasi tanlangan, shuni tanlaymiz va ko'p silk bo'limini tanlab kopiya qilib olishimiz mumkin va shuningdek yuqoridagi значок orqali ham manzilni kopiya qilib olishimiz mumkin. Endi esa kopiya qilib olganimizdan so'ngra Telegram botga qaytamiz. Botga kirganimizdan so'ng hozirgina kopiya qilib olgan manzilni bu yerga joylaymiz va jo'natish tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra videoni barcha ma'lumotlarini ko'rsatib beradi. Ko'rib turganingizdek, video sifatini ham ko'rishimiz mumkin, ya'ni 363, 720 va 180 kHz va orqali yuklab olishimiz va shuningdek qo'shiq shaklida ham yuklab olishimiz va yeshu tugmasi tanlab o'tilgan, shuni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra boshqa ma'lumotlarni ham ko'rishimiz mumkinligi ta'kidlab o'tilmoqda.
Endi esa videoni yuklab olmoqchi bo'lsak, ya'ni birinchi Catchest orqali yuklamoqchi bo'lsangiz, shu Catchest'dan tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra videoni deyarli hozirgina tayyorlab beradi. Shu formatda yuklash uchun bu yerda esa ko'rsatilgan natija to'lgandan so'ngra yuklab olishingiz mumkin. Mana 100% natijani ko'rsatib videoni bizga tayyorlab berdi. Endi esa yuqorida ko'rsatilgan belgini bosganimizdan so'ngra yuklab olishimiz mumkin. Mablag' ishlash to'g'risidagi eng yangi va eng so'nggi ma'lumotlarni siz faqatgina bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lganingizdagina doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin. Birinchi Telegramda, so'ngra boshqa ijtimoiy tarmoqlarda chiqishni boshlaydi. Video rolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang va like ni bosing. Keyingi videolargacha sog'omon bo'ling.